Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Elmurod Muqimov va Uzangir TV kanali hamda Samandar Jo'rayev. Bugun sizlar bilan birgalikda Barlas House uylari narxlari va Barlas House uylari haqida ma'lumot beramiz. Bizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz bo'lsa, agar videoroliklarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, obязательно like tugmalarini bosib, Elmurod Muqimov kanallariga o'tib ham obuna bo'lib qo'yasizlar deganman. Sizlarga ham Uzangir TV kanaldan deb salom aytib qo'yasizlar. Opsiyada selkasi bo'ladi, o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va tadbirkorlarimiz, sizlarga Ibn Sino 27A manzilgohida joylashgan uy-joylar to'g'risida ma'lumot beramiz. Bu uy-joylarimiz joylashgan orientirovchini vokzalda joylashgan bo'lib, standartga yetmasdan turib o'ng qo'l tomonda. Bu uylarimiz shinamligi sentralni joyida joylashgan, ham prezident bog'chasi oldimizda, o'ng qo'l tomonimizda temir yo'l vokzali, chap qo'l tomonimizda bozor joylashgan. Mana bugün Barlas House uylar haqida ma'lumot beramiz deb o'tdik boshida. Hozir ikki xonali uylar haqida menejer sizlarga narx-navo haqida tanishtirib o'tadi. Hurmatli yurtdoshlar, hozir biz Barlas House'dagi uyda ikki xonali uylarni haqida ma'lumot berib o'taman. Men marketing bo'limida ishlayman. Ikki xonali uylarimiz mana bu ko'rib turganingizda 6885 ikki xonali uyimiz bo'lib, buning umumiy narxi 330.480.000. Boshlanish to'lovi 92.534.000 bo'lyapti. 3-etajlar 316.710.000 bo'lib, uyning umumiy narxi 316.710.000 bo'lib, boshlanish to'lovi 79.178.000 bo'lyapti. 4-etajlarimiz 6885 metr kvadratda 2 xonali uyimiz bo'lib, 302.940.000 bo'lyapti. Uyning umumiy narxi boshlanish to'lovi 63.617.000 belgilanib. 5-etajlari esa 289.170.000 bo'lib, uyning umumiy boshlanish to'lov narxi 57.834 qilib belgilanibdi. Bu ipoteka krediti asosida 20 yilga 19%dan beriladi. Uylarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu birinchi xona uy hisoblanib, balkoni tashqarida joylashgan, kirpichni, ya'ni g'ishtdan qurilgan uylar bo'lib, sifatli va arzon narxda kreditga berilyapti. Bu dushimiz bo'lib, dush kafe, jakuzidan iborat bo'lib, yaxshi sifatli qurilgan. Keyingi xonamiz bu hojatxonamiz hisoblanadi. Keyingi xonamiz bu oshxona. Oshxonamizga berilayotgan narsa uy bilan qo'shilib, gaz plita, ariston, kotel qo'yib berilyapti. Oshxonamiz keng va qulay holda qurilgan. Har bir etajga qurilgan gaz turbalari, nasoslar alohida o'tkazilgan. Keyingi xona bu xonadonda yashovchilar uchun qulay. Kolodovkacha bo'lib, bu qishki va yozgi mavsumiy narsalarni qo'yish uchun mo'ljallangan. Kolodovkacha hisoblanadi. Bu ikkinchi xonamiz bo'lib, bu 3×4 metr kvadratda bo'lib, bu ikkinchi uyning ikkinchi xonasi hisoblanadi. Bu ikki xonaligimiz 78-22 bo'lib, turistik fasonda qurilgan, bu yangi loyiha bo'lib, 2-etajdan joylashgan bo'lib, bu uyimizni umumiy narxi 375.456.000 bo'lyapti. Boshlanish to'lovi 93.864.000 bo'lyapti. Bu birinchi xonamiz hisoblanadi. Ikkinchi xonamiz bu dushovoy, hammom hisoblanadi. Hammomimiz katta va qulay joylashgan. Ko'rib turganingizda kafe, hamma sharoitlari qilib beriladi. Bu zal hisoblanib, ikkinchi xonaga o'tamiz. Bu uyimizni 78-22 metr kvadratli bo'lib, bu uyning ikkinchi xonasi hisoblanadi. Bu uy orqali balkonga chiqish yo'li ham eshigi ham joylashgan. Balkonni ko'ramiz. Balkonda bu balkonimiz, hisoblanadi. Bu esa oshxonamiz. Oshxonaga xuddi shunday katyol, ariston, gaz plita qo'yib beriladi. Bu uylarimizning 78-22 3-etajda narxlari 359.812 bo'ladi. Bu uyning umumiy narxi bo'lib, boshlanish to'lovi 89.953 hisoblanadi. 4-etajdan uyning umumiy narxi 344.118 bo'lib, boshlanish to'lovi 86 million
hisoblanadi. 5-etajdan ham xuddi shu uylarimizdan bor. 7822 kvadratli 328 524 000 bu uyning umumiy narxi bo'lib, boshlang'ich to'lov 82 millionni tashkil etadi. Xuddi shunda uylarimiz 19%ga 20 yilga ipoteka krediti orqali olishingiz mumkin. Bu 3 xonaligimizni eng katta uy bo'lib remont qilingan, tayyor holda topshiriladi. Mana shunday holda ko'rayotganingizda bu uylarimizning metr kvadrat 93.54 bo'lib, uyning umumiy narxi 2-etajdan 448 992 000 bo'lib. Bu yangi fasonda, turetskiy fasonda qurilgan uyning boshlang'ich to'lovi 112 248 000 tashkil etadi. Xuddi shunda uyimizning 3-etajdan 93.54 metr kvadratda bo'lib, uyning umumiy narxi 470 284 000 tashkil qiladi. Uyning boshlang'ich to'lovi 107 571 000 bo'lyapti. Bu 3-etajdan bo'lyapti. Keyingi 4-etajlarimizning 93.54 metr kvadratligi bu uyning umumiy narxi 411 576 000 bo'lyapti. Boshlang'ich to'lovimiz, ya'ni 25% 102 894 000 tashkil qilyapti. Bu uylarimizning yana 93.54 xuddi shunday 5-etajdan ham uylarimiz bor. Bu uyimizning narxi 392 868 000 tashkil qilyapti. Boshlang'ich to'lov 78 574 000 tashkil qilyapti. Hurmatli yurtdoshlar, bu uylarimizning qancha yuqori etajga chiqqanimizda uylar narxi 200 000 dan, ya'ni uy narxi 200 000 dan tushadi. 2-chi etajlarimiz metr kvadrat 4 800 000 dan hisoblanadi, 3-chi etajlarimiz 4 600 000 dan hisoblanadi, 4-chi etajlarimiz 4 400 000 dan hisoblanadi, 5-chi etajimiz 4 200 000 dan hisoblanadi. Bu uyimiz 93.54 metr kvadratligi, mana shunda remont holda topshiriladi. Bu zalimiz hisoblanadi. Bu spalni qilib mana shunda holda sizlarga ko'rgazma holida qurilgan bo'lib, mana bu spalni qilsangiz ham bo'ladi. Bu birinchi xonamiz. Ikkinchi xonamiz gostivoy hisoblanadi, mehmonlar qabul qilish uchun. Mana bu ikkinchi xonamiz hisoblanadi. Ikkinchi xona katta bu, 4×5 hisoblanib, uyning metr kvadrat 4×5 hisoblanadi. Keyingi hammomimizni sizlarga ko'rsatamiz. Bu hammom hisoblanadi. Bu jakuzidan tayyorlangan, hamma rakvina santexnik ishlari mana shunaqa bitkazilib, qo'lingizga topshiriladi. Hurmatli fuqarolar, keyingi xonamiz bu balkonga chiqish xonasi bo'lib, bu ham 3-chi xona hisoblanib, bu yo'l bilan balkonga chiqiladi. Balkonimiz ham katta shinam qurilgan. Bu oshxonamiz hisoblanadi. Oshxonamizda biz aytib o'tgandek gaz plitasi, Ariston kotel qo'yib beriladi, hurmatli fuqarolar. Hojatxonamiz ham xuddi uyning shakliga o'xshab, uchburchak, yangi fasonda qurilgan bo'lib, bu hojatxona hisoblanadi. Barhaus uylarida 1-etajlar do'konlar hisoblanib, bu do'konlarimizning 1 kvadrat metri 6.5 milliondan hisoblanadi. Bu Barlis House'dagi do'konlarimiz tadbirkorlar uchun qulay va shinam narxlarda ham sentralni joyda joylashgan. Oldimizda bog'cha mavjud, o'ng qo'limizda shifoxona va markaziy joyga joylashgani uchun bu do'konlarimizning metr kvadratlari 67.54 1 metr kvadratli do'konimiz bor, 85.44 metrlik kvadratli do'konimiz bor, 122.07 metr kvadratli do'konimiz bor, 14.89 metr kvadratli do'konlarimiz bor. Yana 66.68 metr kvadratli do'konimiz bor, 85.68 metr kvadratli do'konimiz bor. Bu do'konlar ham podval, ham uyi bilan birgalikda sotilmoqda. Uylarimiz bir xonalik bo'lib, dush, hammom, zal, xona bir xonadan iborat hisoblanadi. Podval ham katta va keng, qulay joyda joylashgan. Do'konimiz 28%dan 5 yilga 30%, 28%dan 5 yilga beriladi. Bu xonalarimiz 88×39 metr kvadratlik bo'lib, 3 xonalik eng qulay joylashgan xonalardan bo'lib, 2-etajdan 424 272 000 bo'lib, 106 068 000, boshlang'ich 25% badal bo'lyapti. 3-etaj 406 594 000, uyning umumiy narxi bo'lib 89 451 000, 25% badal bo'lyapti. 4-etaj 388 916 000 bo'lib, boshlang'ich to'lov 77 783 000 bo'lyapti. 5-etaj 371 000 bo'lib, 238 000 bo'lib, boshlang'ich to'lov 74 248 000 bo'lyapti. Bu 88 39 1 metr kvadratli uyimizning umumiy narxlari. Bu uy 3 xonadan bo'lib qulay joylashgan, bir-biriga xalaqit qilmaydi. Xonalari 1-chi xona 3×4 joylashgan bo'lib, ko'cha tomonda qaragan, bu vokzalning bosh tomoni bu hisoblanib, oldida
bog'chani yon boshida joylashgan. Ikkinchi xonamiz gastrol zal bo'lib, mehmonxona hisobiga kiradi. Bu 4×5 xona bo'lib, 4×5 buning metr kvadrat hisoblanadi. Bu ikkinchi xonamiz hisoblanadi. Bu hammom dushimiz hisoblanadi. Bu ham alohida joylashgan, xalaqit bermaydigan qilib qurilgan. Keyingi xona 3-chi xonamiz bo'lib, bu ham 4×5 metr kvadratda joylashgan bo'lib, 3-chi xonamiz hisoblanadi. Keyingi oshxonamiz. Oshxonamizda mana ariston ko'rib turganingizda katyol, gaz plita qo'yib beriladi. Kafellangan hamma sharoiti bor. Ko'chaga qarab turilgan balkon MDF eshiklaridan qurilgan. Keyingi xonamiz hojatxona. Hojatxona ham kafel bilan qoplangan. Mana ko'rib turganingizda Barlos House uylari haqida sizlarga ma'lumotlar berishga harakat qildik. Mana shu Barlos House uylari haqida yana qanaqadir savollar yo ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastda qoldirilgan telefon raqamlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Kanalimiz yoqayotgan bo'lsa, videolarimizga like bosishni unutmang. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Videolarimiz va kanalimiz haqidagi fikr va mulohazalarni kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin.